Yer yuzida o'zining tabiati, chiroyi bilan barchani o'ziga tortadigan mamlakatlar yoki so'lim vohalar juda ko'p. Shulardan biri Buyuk Britaniyadagi Devonshire grafligidir. Devonshire Buyuk Britaniyada 6707 km kvadrat hududda joylashgan 1 million 200 ming aholiga ega graflik hisoblanadi. Exeter va Plymouth kabi yirik shaharlarni va yana 8 ta kichik shaharchani o'z ichiga olgan mazkur graflikda ko'plab detektiv asarlar muallifi Agatha Christie tavallud topgan. Devonshire hududi muzlik davrida ham mavjud bo'lganligi va qariyb eramizdan avvalgi 6000 yillik tarixga egaligi olimlarni hanuzgacha hayratga soladi. Eramizning 43-yilida Rim imperiyasi bu hududga bostirib keladi va 410 yilga qadar Devonshire Rim imperiyasi tarkibida bo'ladi. Undan keyin taxminan 9-chi asrda Wessex qirolligi tarkibida bo'lgan Devonshire 1497 yil Normandlar mustamlakasiga aylantiriladi. 1688 yilga kelib esa Angliya qirolligining hududiga qo'shib olinadi. Devonshire grafligi qadimiy sivilizatsiya o'choqlaridan biri sifatida UNESCO tomonidan ro'yxatga olingan. Bugungi kunda graflikda 37 ta davlat, 23 ta xususiy maktab, shuningdek Plymouth va Exeter institutlari faoliyat olib bormoqda. Devonshire iqtisodiyoti o'zagini turizm tashkil etsa-da, boshqa sohalar ham, xususan dehqonchilik, konchilik, hunarmandchilik va albatta chorvachilik juda yaxshi rivoj topgan. Graflikda yiliga 35 tonna asal yetishtirilishi bu yerning gullarga naqadar boyligini ko'rsatadi. Devonshire grafligining shaharlari va shahar qishloqlari har mavsum minglab sayyohlarni o'z bag'riga oladi. Ertaknamo yo'llar, xuddi afsonalardagidek chiroyli uylar va albatta go'zal tabiati bu yerga tashrif buyurganlarini sehrlab qo'yadi. Shu sababli ko'plab ommaviy axborot vositalarida Devonshire grafligi sehrli graflik nomi bilan ataladi.